Hammaga salom. Xonanda Lola muxlislariga murojaat bilan chiqdi. Gap shundaki, so'nggi kunlarda xonandaning sahnaga noodatiy kiyinish uslubi bilan sahnaga chiqqani ko'plab e'tirozlarga sabab bo'lgandi. Marhamat, batafsil videoni tomosha qiling. Hammaga salom. Bugun men shu kunlarda meni qo'llab-quvvatlagan barcha insonlarga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Sizning muhabbatingiz va qo'llab-quvvatlash so'zlaringiz men uchun haqiqiy qalqondek bo'ldi. Meni himoya qilish uchun men tomon turgan barcha ayollarga rahmat aytmoqchiman. Bu men uchun ayniqsa muhim. Meni qo'llab-quvvatlagan barcha erkaklarga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Faqat kuchli va mehribon insonlargina ayollarga ko'rsata oladigan munosabat misolini ko'rsatganingiz uchun rahmat. Shu voqea sababli qanchadan qancha insonlar menga yordam qo'lini cho'zishga, qalbining iliqligini taqdim etishga tayyor ekaniga yana bir bor amin bo'ldim. Va men bunda yashash va ijod qilish uchun turtkini ko'rdim.